Gabio. Rosa namazı kılıçta diyen koşuk eken doğrusu ahir geçe iş çıkıyor eken bu tarona. Bilesin mi? Kelin şu taronanı koyuyken halde suhbetleşti. Hani aynısı boşlanıştı ki musikası gel ki Gabio. Bizde Layli taronası. Ne bu üçün Layli? Day dedim koysa bular day. Ne korattım benim için? Mayli bol yaptım mı? Daydı bol yaptım, Layli bol yaptım. Kaysı bıra? Çünkü pas. Birinci Layli. Layli, Layli. Hop Mayli. Ne giyen? Layli. Daydı. Pasra okuptum, kotara olayım ki bol. Uçan sal kotara versin. Ne nam zor bol. Ben sakın bir iştahımız. Ne korat yiyem zor de. Buldun donyonu ki işte osma şulan çıkarmayı türün ki bol. O sıra kotarışımız gereken. Bu ekskluziv bunu hazır internet tarmağda hiç katı topu olmayısın. Mana bu joy, mana bu joy zo'r. Da. Qaligini nima deydi? Bayklarda o'tirib. Mana zo'r. Qo'shiq menga yoqdi. Juda ham ajoyib. Yigitlar, tabriklayman. To'g'risini aytganimda aytishim mumkin. Kelganingizda rok yo'nalishida deganingizda biroz o'ylanib ham qoldim. Lekin men o'sha o'ylagan o'y xayollar o'z-o'zidan chiqib ketdi. Haqiqatan juda ham zo'r. Bu qo'shiqni qaling, bu energiya bor, bu energizer qo'shiq bo'lgan deydi bu haligi. Hech qanaqa haligi energetika nima deydi, ichimliklardan ko'ra mana shu taronantiklar hattoki nima deydi, mashg'ulot zallariga borib, shu quloqliklarni taqib, ayniqsa shu og'ir kilogramm toshlarni ko'tarayotgan vaqti borasida kuch quvvat bo'ladi, to'g'risi. Judayam o'zimdan kelib chiqib gapirdim. Endi tinglovchilarni fikriga o'tamiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, Ummon guruhiga aynan Layli deb nomlangan bugun taqdimoti bo'lib o'tayotgan taronaga o'z fikringizni bildirishingiz mumkin. Telegram tarmog'i orqali kuchukcha radio grant manzili tomon men ularda qabul qilishni boshladim. Yana bir bor qaytaraman, kuchukcha radio grant oxirida yer harfi ham bor, radio grant deb bo'ladi. Shunda telegramdan foydalangan holda va fikrlarni asta-sekinlik bilan o'qishni boshlaydigan bo'lsak. Xo'sh, 11:25 raqamidan kelgan SMS ko'rtamiz. Bu SMSda quyidagicha boshlangan. Tarona kechi bilan uxdi, muzikani qarang, zo'r deyilgan. Rahmat. Zo'r, Zohid, molodets deyilgan. Xullas, gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu yerda hattoki meni fikrimni to'ldirayotganlar ham bor. Vo-vo, pripev, vobshe zo'r deyilgan. Shuning uchun qora tazgini ko'tarib berasiz endi. Lekin haqiqatdan shu past dedi, tazgini ko'tarsangiz maza qiladigan joylari o'rtada ham bor qo'shiqda. Kelishdik. Voy, plus vans qochani yugurtiryapman, nima uchundir bu yerda boshqasi bor edi. Oy, yo'q. Qo'shiq berilib ketib qolmay endi, mayli, xo'p. Ana endi fikrlarga o'tamiz. Keyingi fikrlarni o'qib eshittiradigan bo'lsak. Assalomu alaykum Ibrohim aka, salom Ummon guruhi. Qo'shiqqa gap yo'q, zo'r chiqdi. Rahmat. Ijodiylarga omad. Bundan ham zo'r qo'shiqlarni kutib qolamiz deya bizga Aziza SMS yozganlar. Xo'sh, qo'shiqqa gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ummonning eng ashaddiy muxlisi Yerbol akam, Yerbol degan akamga juda ham yoqadi. Akmal akam ham Ummon muxlislari safiga qo'shildilar. Agar iloji bo'lsa, yana qo'yib bersangiz shu ikkala akalarim uchun deya bizga Doston SMS yozgan. Doston salomat bo'ling, qo'shiq yoqqandan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum Ibrohim aka va Ummon guruhi. Qo'shiq juda zo'r, yangi uslubdagi qo'shiqni yo'lda baland tinglashga juda mos ekan, menga juda yoqdi. Guruhning barcha qo'shiqlari menga yoqadi. Qo'shiqqa 5 plus deya bizga Umid SMS yozganlar. Rahmat, kattakon. Assalomu alaykum, mashhur zo'r chiqdi, qoyil kolonkada udar bilan eshitish juda ham zo'r deyilgan ijodlarga omad, ko'proq shunaqa qo'shiqlar chiqaringlar. Meni ismimga atab mashhurlar aytinglar. Zohid aka sizga nam yo'q bu deyilgan. Bu hozir Aysuludan yetib kelgan SMS edi bu. Xo'sh, davom etamiz. Keyingi fikrlarga o'tgan holda. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Qo'shiq zo'r chiqdi, omad. Ilohim ijodiylarga omad deyilgan. Rahmat kattakon. Omad Ummon guruhiga, qo'shiqqa bo'lgan fikrga. Assalomu alaykum, qo'shiq juda zo'r, har doimgidek. Ummon guruhiga gap yo'q, ijodiylarga omad deya bizga Saul SMS yozganlar. Rahmat. Ashula zo'r chiqdi, menga yoqdi. Ummon ijodiylarga omad tilayman. Assalomu alaykum Ibrohim aka, men Ummon muxlisiman, fan klubga qo'shib qo'ying, qo'shiq zo'r deyilgan. Rahmat. Salomat bo'ling.